Assalomu alaykum azizlar. Bugun sizlar bilan bir dona tuxum ham qo'shmasdan judayam mazali va barakali rogalik pishiramiz. Kamxarj rogalik desak ham bo'ladi. Kameralarimizni tayyorlab olamiz. Qani unda boshladik. Ustimizga dro'ji solamiz. Uning ustidan esa shakar solamiz hamda 10 daqiqaga ustini yopib olib qo'yamiz. Quruq va toza idishimizga elangan unimizni solib olamiz. Ustidan esa margarinimizni ham solib olamiz. Margarinimiz muzdek holatda bo'lishi kerak. Ko'rsatilganidek un bilan yaxshilab aralashtirib, qirg'ichimizdan chiqarib olamiz. Unimiz bilan margarinimizni yaxshilab kroshka holatga keltirib olamiz. Keyingi o'rinda esa chimdim vanilin hamda chimdim tuz ham solib olamiz. Oldin tayyorlagan apparamizni unimizni ustidan solib olamiz hamda yaxshilab xamir qoraymiz. Agarda yetmay qolgan joyiga smetana yoki qatiq solishingiz mumkin. O'rta yumshoqlikda xamir tayyorlab olamiz. Tayyor bo'lgan xamirimizni 4 bo'lakka bo'lib olamiz. Xamirimizni tindirishimiz shart emas. Xato va kamchiliklar uchun azizlarim uzr so'rayman. Tayyor bo'lgan xamirimizni 4 bo'lakka bo'lib oldik. Keyingi navbatda esa yaxshilab yupqa qilib yoyib olamiz. Xamirimiz yupqa holatga kelganidan so'ng ko'rsatilganidek buni bo'laklarga bo'lib olamiz. Rogaliklarimizning orasiga istalgan uyingizda bor nachinkani solishingiz mumkin. Nachinkamiz bor joyini ozroq ichkariga qayrab, keyin o'raydigan bo'lsak, pishish vaqtida nachinkamiz chetlaridan chiqib ketmaydi. Azizlarim, aytish yodimdan ko'tarilibdi. Mahsulotlarimiz retsepti yozib qoldirilgan. Listimizga terish jarayonida xuddi shunday terib olamiz. 160 gradusda pishirib olamiz. Asosiy qismiga ham yetib keldik azizlar. Paketimizga shakar kukunini solamiz, ustidan rogaliklarimizni solib, paket og'zini mahkam bog'lab, rogaliklarimizga shakar kukunini yaxshilab yetkazdiramiz. Mana shu holatda juda ham go'zal hamda barakali rogaliklarimiz tayyor. Kamxarj, mazali hamda barakali rogaliklarimizni siz ham tayyorlab ko'ring. Va bu videoni yaqinlaringizga ulashib qo'ying. Like va obuna esdan chiqmasin.